Енді алдым жан достым, алалап бар бақты қайман. Енді бір шоу-шәлі құрсаншылайды, бір шерімізді айтып кеткен келді. Ғам емеген, бірауда, ерге ашың болса, доқы тапылып қолар, еркенге башың болса, Yotki aytma arzini, daston qilma dardini, qadriga yetgan qadringni, yelkangda boshing bo'lsa, jo'r bo'lma har ovozga do'stim, kengkayma shayparvozga, qo'yib turendi chaynovozga do'stim, yelkangda boshing bo'lsa. Endi boshing bitta edi, endi ikkita bo'ldi do'stim, ikki boshga javob berish bor. Inshaalloh Allohni buyrug'ini, ota-onangni xizmatini qilgan bo'lsang, hech qachon kam bo'lmaysan, albatta baxtlilikka erishasan do'stim. Ilohim baxtli bo'l, kutgan farzandlardan Allohim berishni nasib qilsin. İlahım, Allah'ın bir ruhunu becerip, bahli bulup yaşattıkken, nasıl yaşattıkken?